Zika'ga qarshi vaksina bormi? Fevral qora tanli amerikaliklar uchun o'ziga xos davr. Kar va soqovlar o'qiydigan oliygohdamiz. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Siz Amerika ovozi televiziyasini tomosha qilyapsiz. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti Zika virusini yuqtirmaslik uchun chivinlardan uzoqroq turishni tavsiya qilmoqda. Zikaga qarshi vaksina hali ishlab chiqilmagan. Qo'shma Shtatlar, Braziliya va bu kasallikka yuz tutgan mamlakatlar sog'liqni saqlash mutasaddilari yaqinda Birlashgan Millatlar tashkilotining iqtisodiy va ijtimoiy kengashida virusga qarshi choralar haqida hisobot berdi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti Zikaga qarshi kurash uchun kamida 56 million dollar so'ramoqda. Zika yangi virus emas. İlk bor 1947 yili Uganda'da yuzaga chiqib, 1960 yillargacha insonlarga o'tmagan. Uning denge yoki chikungunya viruslarnikiga o'xshash simptomlari mutaxassislarni chalg'itib kelgan. Ammo o'tgan yildan boshlab ko'plab odamlar Zikaga chalana boshlagach, virusning yangi alomatlari aniqlandi. The situation is rapidly changing. Vaziyat tez o'zgarib bormoqda. Har kuni Zika haqida yangi narsalar o'rganyapmiz. Ba'zilar virus chaqaloqlarning odatdagidan kichikroq bosh bilan tug'ilishini, miyaga ta'sir qilishini taxmin qilmoqda. Biroq Zika va mikrotsefaliya o'rtasidagi bog'liqlikni aniqlash uchun qo'shimcha izlanishlar talab etilmoqda. Virus asosan chivinlar orqali tarqaladi. Hukumatlar chivin populyatsiyasini kamaytirish hamda aholiga himoya choralarini o'rgatish bilan shug'ullanmoqda. On the research and development. Virusga qarshi vaksinani yaratish uchun tadqiqot va izlanishlar davom etmoqda. Bir necha namuna ustida ishlayapmiz. Ammo yakuniy vaksinani yaratishga oylar kerak. Ikkita kompaniya bu borada anchagina ishni allaqachon amalga oshirdi. Olimlar urg'ochi chivin bilan chatishganda zaif lichinka yetishtiruvchi erkak chivin genetikasini o'zgartirish ustida ham ishlamoqda. Bu chivinlarning keskin kamayishiga olib keladi. Odil Rozaliyev, Amerika ovozi televideniyasi uchun. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.